Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Siz bilan biz O'zbekiston Fanlar Akademiyasini Temuriylar tarixi davlat muzeyi bitiribmiz va bugungi ochiq dars Amir Temur davlati undagi ilm-fan taraqqiyoti to'g'risida bo'ladi. Endi Amir Temur davlati deganda Timur to'g'risida, Timur davlat to'g'risida hammamizda umumiy tasavvur bor. Men ba'zi narsalarni bir eslatib ketaman. Sohqiron Amir Temur 24 yoshida Shahrisabz hokim bo'lgan, 34 yoshida Movarounnahr hokim bo'lgan. U Movarounnahr degan hozirgi 6 ta respublika davlatni hududlari o'sha davlatning ichiga kirgan. Keyin 35 yil davomida hukmronlik qilgan va ulkan Temuriylar yoki Amir Temur saltanatini qurgan. Endi mana bu yerda ana shu Amir Temur faoliyati bilan bog'liq qarta berilgan. Endi bu qartadan bitta narsani ko'rishimiz mumkin. Tarixchilar Amir Temurni oldingi o'tgan hukmdorlar bilan solishtiradi. Ma'lum darajada aytadi, Amir Temur bir tomondan Chingizxon egallagan davlatlar hammasini birlashtirib katta davlat qildi dedi. Keyin Sharafiddin Aliyazdiy aytadi, Chingizxonga nisbatan Amir Temur davlati kattaroq edi dedi. Chunki Chingizxon Hindistonga bormagan, Chingizxon O'rta Yer dengizigacha bormagan. Amir Temur O'rta Yer dengizini ham qo'shib olgan, Hindistonni ham. Umuman mana shu Amir Temur ulkan davlat qurishi dan maqsadi nima edi? Bilasizlar, Amir Temur davlat boshiga kelguncha bizda mo'g'ullar hukmronlik bo'ldi. U paytda obodonchilik, yurt farovonligi uncha rivojlanmagan. Amir Temur davlat boshiga kelganiga birinchi Chig'atoy davlati joylari ikkiga ajralib, bu yog'i Movarounnahr, bu yog'i Mo'g'uliston bo'lgan. Mo'g'uliston ko'proq kelib, Movarounnahrni bosib olardi, qiynardi shuni. Amir Temur Mo'g'ulistondan ozod qildi. Ikkinchi Amir Temur Xorazmni qayta qo'shib oldi Movarounnahrga. Ana shundan keyin Amir Temur asta-sekin shu Buyuk Ipak yo'lini tiklashga harakat qildi va Amir Temur o'zi Temur tuzuklarida ham aytadi, o'sha saltanatni yaratishdan oldin hamma safdoshlar bilan gaplashdi va ularni qiziqishini bildirdim. Kimga davlat kerak bo'lsa, davlat va'da qildim. Kim hokimiyatga qiziqsa, birga hukmronlik qilamiz deb aytdim dedi va bora-bora 27 ta davlatni birlashtirib, Buyuk Ipak yo'lini tikladi. Endi Amir Temur davlatni boshiga kelgandan keyin nima qilish kerak edi? Amir Temur davlatni mustahkamlash kerak edi. Bir tomondan Chig'atoy ulusini sharqiy qismi Mo'g'uliston kelib hujum qilardi. Boshqa tomondan, shimol tomondan ham mana shu Movarounnahr hududini bosib olishga, bu yerdagi tinch aholini hayotini buzishga intilishlar juda ko'p bo'lgan va ayniqsa ana shu Xorazm tomondan bo'lardi. Xorazmni qayta Movarounnahrga qo'shib olgandan keyin bu tomon tinch edi va shimol tomondan To'xtamishxon Amir Temurga yordam so'rab kelganda yordam bergan. U Amir Temur umid qilgan, u menga sodiq bo'ladi deb, lekin u tomon bilan ham jang qilishga to'g'ri keldi. Keyin Amir Temur saltanati davlati kuchaya boshlagandan keyin mana shu Amir Temur davlatiga qo'shni joylarda qayerda bezovtalik, mana shu Buyuk Ipak yo'liga to'sqinchilik bo'lsa, ana shu joylarda harbiy yurishlari olib borishga majbur bo'ldi va Amir Temur tuzuklarda aytadi, qaysi bir ishni qilmoqchi bo'lsam, avval qalam bilan, tinchlik yo'li bilan hal qilmoqchi bo'ldim dedi. Va oxirida bo'lmagandan keyin bu jang orqali hal qilinadi. Umuman mana shu Amir Temur davrida ulkan saltanat qurish uchun mustahkam armiya kerak edi. Keyin Amir Temur davlat tepasiga kelish bilan Samarqand shahrini obod qila boshladi. Keyin Amir Temur o'zi keshlik bo'lgani uchun bir payt shu keshni poytaxt qilsammi deb o'yladi va u yerda Oqsaroy, Doris Saodat, Doris Tilovat degan imoratlarni qurdi. Lekin Amir Temur buyuk davlat qurmoqchi bo'lgani uchun qarasa shu siyosiy jihatdan, geografik jihatdan Samarqand eng ma'qul joy ekan. Shuning uchun Samarqandni tanladi. Birinchi shahar
devorlarini tikladi. Keyin shaharda o'zingizlar bilasizlar, Amir Temur juda ham ulkan qurilish ishlarini olib bordi va ana shu paytdagi eng katta jomi masjidini qurdirdi, boshqa binolarni qurdirdi, saroylarni qurdirdi, ko'k saroy, bo'ston saroy degan saroylari nimada qildi va Samarqandni obod qilishda Amir Temur shahar atrofida bog'lar qurdirdi, undan ortiq bog' qurdirdi. Endi Amir Temur bog' qurdirganini ikkita maqsadi bordi. Mana shu Amir Temur mamlakatda bo'lmaganda Amir Temur bog'lari ochiq bo'lgan va shahar aholisi bemalol kirib bayramlarda yurishi mumkin bo'lgan. Va mana shu Amir Temur bog'lari shaharni obod qilganligi shunchalik bo'lganki, o'sha Ispaniyadan kelgan Ruy Gonsales Klaveja, boshqalar shu Samarqandni ko'rganda Samarqandni Firdavs monand jannatga o'xshaydigan joy deb atashgan. Umuman mana shu bu yerda mana Amir Temur ulkan saltanat qurganligini ko'ryapmiz. Endi bitta narsa, Amir Temur hamma yoqni bosib oldi dedi. Bu gap juda ham to'g'ri emas. Ayrim mamlakatlar Amir Temur davlatiga o'z ixtiyoriman qo'shilgan. Masalan, Hindiston ketayotganda Kashmir lila aytgan, biz sizni davlatingizga qo'shilamiz degan. Keyin janubiy o'sha O'rta Yer dengiziga borib, Anqara jangidan keyin boshqa kichik joylar Amir Temurga ixtiyoriy qo'shilishgan. Amir Temur davlati kengayishi bilan u Yevropa bilan ham aloqa o'rnatdi. Mana bu yerda Ruy Gonsales Klavejani kundaliklari ispan tilida umuman ana shu Yevropa nimalari bilan yozishmalari. Endi o'rta asr sharoitida birinchi davlatini boshqalardan himoya qilish kerak edi. Ikkinchi mana shu Xorazmni qayta olish kerak edi. Birinchi Amir Temur xat yozadi. Sizlar 3 yildan buyon davlatga o'lpon to'lamagansizlar, soliq to'lamagansizlar, soliq to'raylar. Keyin Amir Temur mana shu Xorazmni qayta qo'shib olish uchun bir necha marta yurish qilishga majbur bo'ldi. Va u yerda o'sha davlatni tinchligini ta'minlash uchun kuchli armiya, kuchli davlat bo'lish kerak edi. Va Amir Temur harbiy harakatlari to'g'risidagi nimalar va harbiy qurollar, kiyimlar Amir Temur harbiy daho edi dedi, chunki Ilyos Xo'ja bilan urushganda bir necha marta kamroq odam bilan ko'proq Ilyos Xo'ja qo'shinlarini ustidan g'alaba qozongan. Undan keyin harbiyda hiyla ishlatish mumkin va Amir Temur osonlik askarlari bilan tog'ni yaqinida bo'ladi. Amir Temur askarlariga aytadi, tog'dan har joyiga o't yoqinglar dedi. Pastdagi vodiydagi odamlar qarasa, tog'da hamma yoqda yong'in. O'ylashadi, bu raqibimiz juda ham odam ko'p ekan dedi. Keyin pastga tushganda aytadi, har bittanglar dedi, otni ikki yoniga shoxni boylanglar dedi. Keyin hali raqibni oldiga kelganda qarasa, haligi otlarda qichqirib otni choptiradi, ikki tomonda shox shabada hali changi osmon ko'tariladi. Raqibi haligi changni ko'rib, shoqini ko'rib, o'zi son jihatdan raqib dushman ko'p bo'ladi. Lekin Amir Temur daholigi shuki, ularga harbiy hilani o'rganib, haliglarni ustidan nima qiladi. Va mana bu yerda mana tog'li joylarda mana o'zingizlar bilasizlar, tog'li hududda jang qilish juda ham qiyin bo'ladi, chunki himoya qilinuvchilarga oson, hujum qiluvchilar qiyin bo'ladi. Lekin Amir Temur mana o'ylab topgan, hozirgi lift deyishadi, mana yuqoridan tushirib, g'orlarda turgan raqiblarini ham nima qilgan. Va Amir Temurni o'sha eng katta nimasi u malakali armiya, professional armiya deydi, tuzgan va ana shu harbiylar to'g'risida, odamlar to'g'risida, askarlar to'g'risida juda ham yaxshi g'amxo'rlik qilgan va 10 boshi, 100 boshi, 1000 boshi qilib tayinlagan va ularning ichidan qobiliyatlilarini jang paytida va jangdan keyin rag'batlantirishga harakat qilgan va bir xorijlik odam aytadi, Amir Temur armiyasida shunaqa ma'naviy muhit kuchli ediki, jang boshlanganda jangdan yuz o'girish, jangdan qochish degan gap bo'lmasdi.
tanqida har bitta askar, har bitta harbiy jangda o'zini ko'rsatishga va muvofiq rag'batlanishga hamda o'sishga harakat qilar dedi. Va mana shu davlat kuchli bo'lgandan keyin harbiy soha baquvvat bo'lgandan keyin yurtni xavfsizligi ta'minlangandan keyin bu mamlakatda nima bo'ladi? Taraqqiyot bo'ladi, ham tinchlik, omonlik bo'ladi, bunyodkorlik bo'ladi. Umuman Temuriylar davrida davlat tuzumi juda ham barqaror bo'lgan, adolat o'rnatilgan, harbiy tizim mustahkam, harbiylar bo'lgan va Amir Temur davlatni tuzib olgandan keyin biron joyda yengilmagan. Amir Temur hukumatga kelguncha bitta Loy jangida sherigi safdoshi Amir Husaynni layoqatsizligi va uni noqobilligi tufayli bitta jangda yengilishgan bo'ladi xolos. Lekin hukumatga kelganda Amir Temur yengilmagan. Vaholanki juda ham katta-katta armiyasi bor, To'xtamish bilan 3 marta jang qilgan, oxirgilari 91-yil, 95-yil, o'sha 95-yillardagi janglar juda ham shiddatli bo'lgan, lekin baribir Amir Temur nima qilgan va Amir Temur o'tkazgan eng janglardan kattasi bu Anqara jangi 1402-yilda, unda ham Amir Temurning qo'li baland kelgan. Bu muzeyda Amir Temur faqat harbiy faoliyati, davlatchiligi emas, Amir Temurning o'sha bunyodkorligi aks etgan. Bu yerda mana harbiy kiyimlar namunalarini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda qurol aslohalar va bitta narsa, yaqinda bitta tarixchimiz aytdi, Amir Temur xazinasi qayerda, Amir Temur boyligi qayerda deb ba'zilar so'rashadi dedi. Amir Temurning boyligi hammasi o'sha davrdagi qurilishlarga, obodonchilikka, yurtni farovonchiligiga bag'ishlangan. Hatto Temur tuzuklarda aytadiki, kim o'sha tadbirkor ish qiladigan bo'lsa, uni pulda qo'lida pul qolmagan bo'lsa, unga pul berish kerak, davlat yordam berish kerak dedi. Odam yangi yerni o'zlashtirgan bo'lsa, 3 yilgacha undan soliq olmaylar dedi. Hozirgi davlat siyosatida ham ma'lum sohalarni rivojlantirish uchun soliqni kamroq olish yoki soliq tomonidan imtiyoz berish nimalari bor. Ana shuni Amir Temur o'z davrida amalga oshirgan va Amir Temur tarixini yozgan Ibn Arab shoh aytadiki, Amir Temur qayerga borsa o'sha joydagi eng yaxshi mutaxassislarni, olimlarni, xattotlarni, rassomlarni, quruvchilarni hammasini yig'ib Samarqandga Movarnahrga olib kelardi va bu yerda ulug' imoratlar qurdirar dedi. Mana shu imoratlardan bittasi o'sha Samarqandda Jomi masjidining qurilishi. Jomi masjidining qurilishida Sharofiddin Ali Yazdiy aytadi, 200 dan ortiq odam Hindistondan keltirilgan, boshqa joylardan keltirilgan odamlar shu yerda ishtirok etgani dedi va tarixchilar Amir Temur davrida bitta siyosat bo'lgan. Amir Temur davlatiga kim keladigan bo'lsa, ularga imtiyoz berilgan, ularga qarama-qarshilik bo'lmagan. Lekin kim bu davlatdan ketadigan bo'lsa, yo'q, oldin davlat boshlig'idan ruxsat olib ketasizlar dedi. Va iqtisodchilar o'rganib, Amir Temur nimadan ko'p daromad oldi desa, shu bojxonadan yurtga o'tayotgan yoki yurtga ketayotgan paytda moddiy boyligi bo'lsa, ana o'shundan boylik ortdi dedi. Keyin bu yerda mutaxassislar ko'proq aytishadi, Amir Temur yurtini boy qilish uchun boshqa joydan pulni olib keldi, boyligini. Agar odamni o'zida, o'zi yurtida iqtisodiy ishlab chiqarish bo'lmasa, birovning joydan biron pulni olib kelib, birovdan qarz olib odam ko'p yasholmaydi. Birovdan qarzsiz bir kun yashaysiz, ikki kun yashaysiz. Lekin Amir Temur bu yerda davlatda iqtisodni, savdo-sotiqni, qurilishni shunchalik rivojlantirdiki, mamlakat o'z-o'zidan rivojlandi. Hamma mutaxassislar qaysi davlat kuchli deganda jon boshiga ishlab chiqaradigan mahsuloti ko'p mamlakat kuchli deydi. Shu jihatdan olganda Amir Temur davlati eng kuchli davlatlardan biri bo'lgan. Shunchalik bu yerda farovon hayot bo'lganki, Sharofiddin Ali Yazdiy aytadi, bu mamlakatda oddiy odamlari dedi, boshqa joylari beklaridek yashardi dedi.
Bu degani zamonaga ma iqtisodiy taraqqiyot juda ham yuqori bo'lgan va o'sha ba'zilar aytgan bu chet eldan olib kelgan yoki u yoqda boylik olib kelgan yo'q. Agar shu yerda ishlab chiqarilmasa u narsalar bo'lmasdi. Mana bu yerda o'sha eng mashhur Samarqanddagi jami masjidi, Bibi xonim masjidi ana shuni qurilishi bu yerda Hindistondan kelgan fillar, sangtaroshlar, boshqalar ishtirok etganini bu ko'rishimiz mumkin. Bu Rasim Kamoliddin Behzod o'z davrida ishlaganda bundan oldin Amir Temurni bog'lari bo'lgan, bog'larida o'sha rasmlar bo'lgan. Amir Temurni o'sha butun hayotini rasmlari devoriy rasmlarda bo'lgan va Amir Temur talab qilgan rasm chizayotganda meni ulug'lash uchun haligi hayotda bo'lmagan narsalar chizmanglar. Hayotda qanday bo'lsa shunday chizinglar dedi va bu rasmlarni chizishdan maqsad dedi Amir Temur kelajak avlodlar Amir Temur davlati qanaqa bo'lgani, siyosati qanaqa bo'lgan, u yerda nima ish qilganlarini ko'rmoqchi bo'lsa, mana shu rasmlardan ko'rib olishi mumkin edi va hozir Amir Temur bog'laridagi devoriy rasmlar bizgacha yetib kelmagan, lekin u rasmlardan miniatyuralarga, qo'lyozmalarga ishlagan rasm bizga yetib kelgan, o'sha rasmlarning birini asosi bizning zamonaviy rassomlarimiz yaratgan. Amir Temur juda ham ko'p imoratlari Shahrisabzda qurdirdi, keyin ona shahri Shahrisabzda hamda davlat poytaxti Samarqandda qurdirdi. Faqat bu joy bilan u chegaralanib qolmadi. U mana hozirgi Turkiston Yassi shahrida bir ulkan bino qurgan. Bu binoni xudo xolisa borib ko'rsanglar, odam hayratda qoladi. Bu juda ham katta. Buni gumbazi eng katta gumbaz va bu majmua. Buni ko'pchilik aytadi maqbara dedi. Mana maqbaralar, mana eng ko'p maqbara mana Shohizindada. Maqbaraning binosi katta bo'lmaydi. Maqbarada nima bo'ladi? Qabr shu xolos. Yo'q, bu yerda mana bu binoning ichiga kirsanglar katta sahn. O'rtasida bizning xalqimiz aytadi 40 quloqlik dashqozon dedi. 7 ta madanni aralashmasidan qurilgan qozon. Mana shu qozon mana shu yerdagi o'rtadagi katta sahnning o'rtasiga qo'yilgan. Endi sahnning ikki tomonida xonalar bor. Bir tomondagi xonalarga madrasa darsxonalar joylashtirilgan. Ikkinchi tomondagi xonalarga xonaqo. Xonaqoh degani bir tomondan darvishlar dedi, ikkinchi tomondan uy yo'q, joy yo'q, moddiy muhtojlikka ega bo'lgan odamlar uchun joylar dedi. Endi uni o'ng tomonida ikkita katta qabulxona, u qabulxonalarning nomi Oqsaroy. Va chap tomonida eng chetida masjid, berog'ida oshxona, kutubxona. Bu o'sha Yassi Turkiston dasht joyda, dasht joyda ichida qurilgan bitta shaharga o'xshaydi. Va maqbara u ana keyingi gullik gumbaz turibdi-ku, kichkina. Ana shu gumbaz deydi, nimani maqbarasi. Buni ham maqbara, ham majmua deyiladi. Chunki bu yerda madrasa bor, xonaqoh bor, saroylar bor, kutubxona bor, masjid ham ichida. Necha yuz level Bobokalonimiz Amir Temur shu imoratni qurdigan, ta'mir qilinyapti hozir. Mana shu Amir Temur o'sha ham imoratlarni buyuk bo'lishiga harakat qilgan, ham ularni juda ham chiroyli bo'lishiga harakat qilgan. Mana bu yerda shamdonini nusxasi. Bu shamdonning bittasi Sankt-Peterburgda, bittasi Luvr muzeyida. Men bu doshqozonni nimaga oldin Leningradga olib kelganim, keyin qaytarib olib kelishgan. Lekin mana bu shamdon hali qaytmagan. Umuman Amir Temur davrida hamma narsani chiroyli qilishga, ulug' qilishga harakat qilgan. Mana shu Oqsaroyning balandligi 73 metr bo'lgan. 73 metr balandlikda favvora bo'lgan. Va ba'zilar aytadi, uzoqdan suv olib kelindi deydi, ba'zilar aytadi, yo'q, suvni o'sha hovuzda kelgan suvni jonivorlar orqali yuqoriga chiqazilgan dedi va mana shu Oqsaroy o'sha paytdagi eng yuksak imorat bo'lgan. Keyin Amir Temur qurgan bu imorat ham o'zini o'xshashi yo'q. Ana hali jami masjidi dedi, Samarqandda qurilgan. U tengi yo'q, juda ulkan bo'lgan. Va
Samarqandda bog'lari, saroylari hamma narsasi Amir Temur qurgan narsalar buyuk bo'lgan. Aytishadiki, Amir Temurni bitta davrida bitta xattot bo'lgan. Mayda xatda Qur'onni ko'chirib o'ylagan Amir Temurni hayron qoldiraman degan va sovg'a salom olaman deb borib Amir Temurga sovg'a qilsa, Amir Temur xattotni qo'yib beradi. Sen dedi Allah'ın sözünü nege bunca kiçkine kılıp yazdın dedi. Yok dedi sen katta kılıp yazıp giyin dedi. Ve vazir getirdi bunca demen kereyli bu sebebi bir dedi. Ken bir yıl mı iki yıldan ki o her bitti harfi yarım gaz dedi. Bir gaz deyip demen etedi 91 metreden 61 metre. Yarım gaz bola diyen kılıp katta Kur'an'ı arabaya salıp kele başlayken de Amir Temur haber tapıp bütün ayonlarla onu kütüb olgan dedi. Ondan keyin bana şu Amir Temur kurgan imaratlarda ben bu yazılar var, onların kitabı deyildi. O şu Kufi nimalarda. Zahiriddin Muhammad Bobur aytadi, o şu imaratı nimesi iki kuruhtan ko'rinadi dedi, bir 3 kilometr joydan yazılını o'qisa bo'lgan. Va Amir Temur davridagi narsalar ham katta bo'lgan, ham chiroyli bo'lgan. Uzoqdan ko'rsangiz juda nima va shunchalik katta bo'lganki, o'sha Samarqanddagi jami masjidini gumbazini Sharafiddin Aliyaziy aytadi. Agar osmon bo'lmaganda dedi, agar osmon bo'lmaganda odamlar buni gumbazni ko'rib osmon bo'lsa kerak deb o'ylar dedi. Endi bu yerda shoirlik qiladi, tarixchi. Lekin shunaqa ulug' nima bo'lgan dedi. Umuman mana shu Temuriylar davri kelaveramiz. Temuriylar davrida demak davlat mustahkam bo'lgan, unga munosib armiya bo'lgan, o'sha jangu jadallarda ular yengilmagan, xalq hayoti bir necha barobar taraqqiy qilgan. Bu o'sha Kamoliddin Behzodni rasmi bu yerda yosh shahzoda va cho'pon rasmi bu yerda Amir Temur Temur tuzuklarda ham bolalarga aytadiki sizlar raiyatni xalqqa e'tibor beringlar dedi chunki kuch adolatda dedi sizlar raiyatdan xalqdan xabar olib tursanglar bo'ladi. Bu hikoyada ko'rsatilishi yosh shahzoda adashib qoladi ovda. Keyin o'zini cho'ponni otib qo'yishga sal qoladi. Keyin cho'pon aytadi, "Sen qanaqa davlat boshlig'isan?" dedi. "Meni qo'limda 1000 ta ot bor," dedi. "Hamma otimni xarakterini bilaman. Otimmi, jonivorimmi?" dedi. "Sen davlat boshlig'imisan? Sen o'zingni qo'lingdagi odamlarni bilishing kerak, ular to'g'risida g'amxo'rlik qilishing kerak," degan bu Sa'di Sheroziyni hikmatli hikoyasi asosida qilingan rasm. Umuman mana bu yerda o'sha masjid imoratlari birini ko'rib turibmiz, kelaveramiz. Keyin Amir Temur va Temuriylar davrini taraqqiyotini uyg'onish renessans dedi. U uyg'onish renessans degani bir tomondan qadimgi dunyodagi yutuqlarni qayta tiklanishi, qayta foydalanish deyiladi. Ikkinchi tomondan bizda avval 9-12 asrda juda ham yuksalish davri bo'lgan. Bu davrda Al-Xorazmiy, Beruniy, Ibn Sino, Chaqmaniylar yashab ijod etgan turli sohalar juda ham rivojlangan. Ikkinchi uyg'onish davri bu Amir Temur Temuriylar davri. Amir Temur Temuriylar davrida yuksalishda nima bo'ldi? Birinchi davlatchilik taraqqiy qildi, armiya kuchli bo'ldi. Obodonchilik ishlari bo'ldi va xalq hayoti farovon bo'ldi. Bu yerda buyuk ipak yo'li tiklandi deganda mamlakatlari orasidagi savdo-sotiq, madaniy aloqalar kuchaygan. Amir Temur Hindiston safardan qaytib kelyapti, niyat qiladi o'sha Samarqandda eng katta masjid qurmoqchi bo'ladi va Samarqand shahrini butunlay yangitdan tartib intizomga keltiradi va shaharni 4 ta ko'chasi bo'lib 4 ta darvozaga chiqqan va o'rtasida hamma yo'q savdo. Mana shu Bibixonim masjidi men sizlarga aytdim o'sha Sharafiddin Aliyaziy aytadi butun dunyodan keltirilgan hali quruvchilar, mutaxassislar mana shu ustida ish olib bordi dedi. Buni gumbazlari bo'lgan, saltanatdagi va dunyodagi eng katta masjidlardan biri bo'lgan. Xuddi mana shu masjidni gumbazi to'g'risida Sharafiddin Aliyaziy aytadi.
buni gumbazi agar osmon bo'lmaganda buni gumbazini shu osmon deb odamlar tasavvur qilardi dedi. Endi bu nimadan faqat nimalari qoldi. Endi bitta narsa Amir Temur juda ko'p narsa yaratgan. Mirzo Ulug'bek Amir Temur siyosatini davom ettirib bitmagan imoratlarni ham qurdirgan. Lekin keyingi paytda va ana shu paytda ham Temuriylar davrida ham bu tomondan shimoldan Jo'jilar hujum qilib nima qilishgan, ular ma'lum narsalar nima qilgan va bu hozir bir qismi mana bu devorlari nimalar yetib kelgan, mana bu nimalar yetib kelmagan, lekin o'zi tarixchilar yoshi bu imoratni qurishga bir necha yil ketgan va Amir Temur davrida yaratilgan narsalar ana shu davri shu sohadagi mo'jizalar deb aytishimiz mumkin. Chunki mana Oqsaroy 73 metr balandlikda bo'lgan. Ahmad Yassaviy majmuasini qaranglar, uning ichida hamma narsa, ham madrasa, ham xonaqoh, ham saroy, ham kutubxona, ham oshxona, ham masjidlari sig'dirish harakat qilgan. Bu nima qilgan va bu mana u o'rtasida turibmiz. Men sizlarga aytdim, o'sha Qur'onni katta Qur'on olib kelgan deydi. Katta Qur'onga Amir Temur davrida taxta lavh dedi. Lavh Qur'on turadigan narsa. Lekin u taxta lavhni o'rniga Mirzo Ulug'bek davrida tosh lavh qilingan. Tosh lavh Samarqandda Bibi xonim masjidining o'rtasida turadi. Mana shu muzey qilinganda ana shu tosh lavhni bu yoqqa berdi kopiyasini qilishmoqchi bo'lgan va o'ylashgan bunda Mushafi Usmon turgandi. Mushafi Usmon mana pastda turib, pastda ko'ryapmiz, faksimile nashri. Mushafi Usmon bunaqa nimada turmagan. U juda ham kichkina narsa, bu juda ham katta. Demak, Amir Temur qildirgan mana shu katta Qur'onga Mirzo Ulug'bek toshdan lavh qildirgan va mana shu Qur'onni hozir bir yarim varog'i bizga yetib kelgan deydi. Bir varog'i Metropolitan muzeyda, yarim varog'i Daniyadagi bir shaxsiy majmuada deydi. Va umuman Amir Temur davridagi ilm, fan, madaniyat rivojlanishida bitta narsani aytishimiz kerak. Amir Temur olimlari hurmat qilgan, olimlari o'zining yurtiga jalb qilishga, olib kelishga harakat qilgan. Ikkinchi, Amir Temur bir tomondan baxtli bobo bo'lgan, uni nabiralaridan bittasi, siz bilan biz bilamiz, Mirzo Ulug'bek. Ikkinchi bir nabirasi Bosunqur Mirzo, u Hirotda otasini vaziri bo'lgan, Hirot shahrini hokimi bo'lgan. U juda ham katta kutubxona tashkil qilgan va u kutubxonada 40 ta xattot ishlagan. 40 ta xattot u paytda misli ko'rilmagandi va 75 ta rassom ishlagan. Demak, 100 ga yaqin kutubxonada xodimlar bo'lgan. Keyin uni Amir Temur bitta nabirasi Ibrohim Sultan Sheroz podshohi Amir Temur to'g'risidagi eng katta Zafarnoma degan kitob yozdirgan. Amir Temurni yana bitta nabirasi Umar shayxni o'g'li Iskandar Sultan Sherozda hukmronlik qilgan turkiy mumtoz o'zbek tilini rivojlanishiga harakat qilgan va Temuriylar davri biz uchun nima uchun qadrli? Alisher Navoiy aytadi. Arab hukmdorlari paytida arab tili va madaniyati rivojlandi. Forsiy zabon hukmdorlari paytida fors tili va adabiyoti rivojlandi dedi. Temuriylar hukmronligi davrida turkiy siz bilan biz adabiyot tilimiz madaniyatimiz rivojlandi dedi va Shohruh Mirzo Shohruh hukmronligini oxiriga kelib turkiy tilda devon tuzgan, asar yaratgan bir guruh adiblar paydo bo'ldi va bizning mumtoz tilimiz ana shu paytda shakllandi deyiladi. Umuman mana biz ko'rishimiz mumkin Mirzo Ulug'bek davrida Samarqandda rasadxona qurilgan, masjid madrasalar qurilgan va keyincha Xorazonda Sulton Husayn davrida, Alisher Navoiy davrida ham adabiyot, ham madaniyat buyuk qurilish ishlari borgan va Zahiriddin Muhammad Bobur aytadi, ham Samarqandni maqtaydi, ham Hirotni maqtaydi. Hirotga o'xshagan chiroyli shahar dunyoda yo'q deb yozadi. Chunki u paytda shunaqa obod edi. Endi hozir
Мен бе фукаралык уруш туфайли Афганистанда Тимурилар курган имараттын хаммаси жетип келмеди. Лекин ошо пайтта жүдө эм чырайлы болгон. Бир томондон Самарканд чырайлы шаар болгон болсо, экинчи Хират. Ва Хиратта Алишер Навой, Султан Хусайн Мырза. Мана шу даврда Камалдин Бехзат жашап ижод эткенин билебиз. Султан Али Машхади ижод эткенин билебиз. Ва Захирдин Мухаммад Бабур 1506 жылда Султан Хусайн вафаты билан Хират барып адамлар менен көрүшөтү. Хиратта түрлүү сахаларды ыктыра кылган адамдар көп эле деди. Мына ушу Тимурилар давры уйгонушу ренессансын Бабур шундай характерлейди. Бу жерде ким неме иш кылса, өзүнүн ишини жүдө эм камалга жеткиришке аракет кылар деди. Бу ана ушу давры маалым даражада уйгонушу. Умуман мына ушу Тимурилар давры Тимурилар тарыхы давлат музейде Amir Timur, Timur faoliyatini turli qirlarini o'rganishimiz mumkin. Mana biz sizlar bilan biz uni harbiy qurilishi, harbiy sohasidagi faoliyat to'g'risida gapirdik. Keyin mana bunyodkorlik sohasidagi gaplarini gapirdik. Endi mavzu bo'yicha savollar bo'lsa bemalol. Savollar bormi? Amir Timur bolaligida qanday ta'lim olgan? Amir Timur ta'limi to'g'risida manbalarda ikki xil ma'lumotlar bor. Birinchisi u Shahrisabzdagi bekning o'g'li bo'lgan va uni onasi Buxorolik ziyoli oila vakili bo'lgan. Endi bitta narsani aytish kerak, bizda an'anaviy oilaviy tarbiya juda ham kuchli bo'lgan va oilaviy tarbiyada onalarning roli katta bo'lgan. Amir Timurni onasi Buxorolik bo'lgani uchun diniy oiladan chiqqani uchun Amir Timurning birinchi ta'lim tarbiyasi oilada bo'lgan va mana shu oilada ko'p narsalarni o'rgangan. Ayniqsa uni dinni turkiy madaniyatni bilishi odamni hayratga soladi va u o'zini siyosatida, hayotida, faoliyatida tasavvuf namoyandalari, dindorlarga, olimlarga chuqur hurmat ko'rsatishi o'sha bolalikda onasidan olgan tarbiyani natijasi deyishimiz mumkin. Chunki mana shu bolalikda musulmon oilalarda ta'lim tarbiya berganda mana biz ko'rdik Hoji Ahmad Yassaviyni majmuasi. Hoji Ahmad Yassaviyni hikmatlari o'rgatilgan. Birinchi ta'limda Qur'ondan boshlanadi va oilaviy tarbiya juda ham kuchli bo'lgan. Keyin yana bir xil adabiyotlar bor. Amir Temurni go'yoki madrasaga borgan ustozdan ta'lim olgan deydi. Endi buni asosi ham bo'lishi mumkin, lekin Amir Temurni zo'r kuchli ta'lim tarbiya olganligi buni oilasidan bo'lgan hamda otasi ham taqvodor odam bo'lgan, uni piri bo'lgan Shamsiddin Kulol, mana shu Shamsiddin Kulol va onasi tarbiyasini olgan desak to'g'ri bo'ladi. Amir Temur davrida yigitlar harbiy ta'lim necha yoshdan olingan? Endi ikkinchi savol juda qiziqarli va hozir bizda oldin bog'chaga boramiz, keyin maktabda boshlang'ich ta'lim, nima keyingi yuqori sinflarda harbiy ta'lim, harbiy tayyorgarlikni o'rganamiz. Yo'q, bizning ota-bobolarda unaqa bo'lmagan. Kim mana shu birinchi o'g'il bolalar savodi chiqishi bilan, ya'ni savodi chiqdi degani, bu Qur'onni o'qiy oladigan bo'lishi bilan harbiy oilalarda, shahzodalarda, zodagonlarda ularning ustozlari bo'lgan. Ular ta'lim olish boshlashi bilan qilichni ushlashni, o'q otishni, ov qilishni, chovgan o'ynashni, harbiy mashqlarni olib borgan va bir nechta o'yin turlari bo'lgan. Bu oltin qaboq degan, chovgon degan, keyin uzukni osib qo'yib shu uzukdan o'qqa o'tkazish degan. Mana shulari mana shu harbiy ta'limda Timuriylarda Amir Temurdan keyin shahzodalarga beg'atga dedi ma'naviy ustoz qilib katta-katta harbiy sarkardalari, amaldorlari tarbiyachi qilib tayinlagan. Shuning uchun ular
yoshligidan janglarda o'ng qo'l qo'shinida, chap qo'l qo'shinida, ma'lum qo'shinlarda nima qilgan va ular yoshligidan mana shu 10-12 yoshlaridan 9 yoshlaridan ma'lum viloyatlari hokimi qilib tayinlangan. Lekin yonida uni bek atkasi bo'lgan, otalig'i bo'lgan. Odam tilini qachon o'rganadi? Odam tilini tili chiqayotganda o'rganadi. Odamning tili 1 yoshdan 3 yoshdan boshlab 5 yoshgacha tili chiqadi. Demak, odamni eng qabul qilishi ko'p davri bolalik davri bo'ladi va bizi ota-bobolar, Ibn Sino, Beruniylar shu 5-7 yoshlarda Qur'onni yod bilgan. Va Alisher Navoiy to'g'risida ham aytadi, o'sha 10 yoshga yetmasdan yirik tarixchi Sharafiddin Ali Yazdiy bilan uchrashadi va Sharafiddin Ali Yazdiy aytadiki, maktabga borurmisan dedi, borurman dedi. Qayerga kelding desa, Mulk surasiga keldim dedi. Mulk surasi Qur'onni o'sha bir 75%ini Alisher Navoiy o'rganib bo'lgan bo'ladi, shu 9-10 yoshlardagi yigit. Va bizda ta'limda o'sha bolaligida ko'proq bilim berishga harakat qilingan va hozirgi paytda bog'chalarga e'tibor berilyapti, mana shu to'g'ri. Mana shu ko'p yirik olimlar, o'sha tarixchi Tabariyni, Abu Ali ibn Sino, Beruniylarni ko'rsak, bolaligida Qur'onni yodlagan bo'ladi va bolaligida qobiliyat charxlangan bo'ladi va ana shu shahzodalar, boshqalar bolaligidan shu savodini chiqarish bilan harbiy ishga, mardlikka boshqalarga o'rgatilgan. Umuman, mana shu hozirgi paytda ta'lim juda ham rivojlangan, innovatsion texnologiyalar kirib kelgan, lekin bizni an'anaviy ta'limimizda ham shu Al-Xorazmiy, Beruniy, Ibn Sino va boshqa buyuklarni, buyuk shaxslarni yetishtirgan an'anaviy ta'limimizda ham ma'lum yutuqlar bo'lgan deb o'ylayman. Umuman Temuriylar davri bizga bir tomondan juda ham ko'p osori atiqa, buyuk imoratlarni qoldirdi. Keyin Temuriylar davridagi eng rivojlangan sohalardan biri ta'lim tarbiya bo'lgan, madrasalar bo'lgan, maktablar bo'lgan, ilmlar olgan va mana shu men sizlarga aytdim, Boysun Mirzo juda ham katta kutubxona qurdirgan deb. Keyin Samarqandda ham Mirzo Ulug'bekda ham katta kutubxona bo'lgan, unda 15 mingdan ortiq qo'lyozma kitob bo'lgan. Va Temuriylar davridagi qo'lyozmalar qanaqa bo'lgan? Qo'lyozmalari qog'ozi juda ham sifatli bo'lgan. Bizning hududga qog'oz Xitoydan 7-chi asrlarga kirib kelgan dedi, lekin arablar kelganda bizda juda ham qog'ozlar ishlab chiqarish kuchli bo'lgan. Undan keyin mana shu bizda hozirgi kitob chiqazadiganlar qanaqa qilib kitob sotiladigan qilishni o'ylashadi-da, qanaqa qilib odamni e'tiborini qozonishni o'ylashadi. Bu masalan bizni ona ota-bobolar hal qilgan, bizni ota-bobolar yaratgan kitoblarni boshiga tilladan shams degan naqsh berganmi, u kirorishda ko'rgansiz. Keyin zarvaraq degan nimalar bor. Kitobni hamma joyiga chiroyli-chiroyli naqshlar qilgan. Chunki ma'lum narsani o'qigandan keyin odam dam olgisi keladi, hali naqshi nigorlari ko'radi. Keyin ma'lum paytga kelganda miniatyuralar keladi. Miniatyurlarni ko'rsanglar, bu miniatyurlar ham bir hikoyaga o'xshaydi. Bu yerda oddiy narsa emas. Mana shu mana bu yerda qulon bilan, toychoq bilan, otlar, hayot, umuman ko'p narsani mana shu rasmlarda berishga harakat qilgan. Va Amir Temur Temuriylar davrini xarakterli xususiyati mana Samarqandni obod qildi, juda ham chiroyli bog'lar yaratdi, juda ham chiroyli imoratlarni qurdi. Ular harakati bitta bo'lgan. Mana shu yer yuzida jannatni yaratishga harakat qilgan. Endi jannat deganda o'zlar bilarlar, diniy e'tiqodga binoan Alloh taolo avval odam ato momo havoni yaratdi, keyin ularni yerga tushirib yubor dedi. Lekin ana shular avval yashagan juda ham chiroyli joyni havas qilgan, orzu qilgan dedi va Temuriylar mana shu o'zlari shaharlarini obod qilgan, bog'lar yaratgan, bu bog'larni yaratishdi, o'sha jannatni tiklashga harakat qilgan. Shuning uchun Amir Temur davridagi Samarqandni ko'rganlar, Samarqandni Firdavsimonan, Firdavs jannat bog'iga o'xshagan shahar deyishgan. Va bular
qo'lyozma kitoblarni chiroyli qilishgan, shahar imoratlarini chiroyli bezaklar bilan yashay nima qilgan va mana bu yerda nimalar va pastda alohida ko'rgazmalarimiz bor. Butun dunyo muzeylariga tarqab ketgan Temuriylar davrida yaratilgan osori atiqalar. Chunki ular juda ham yuksak mahorat bilan qilingan va qimmat butun dunyo ana shu Temuriylar davridagi narsalarni saqlashga harakat qiladi va o'sha o'zida Amir Temur Temuriylar davridagi chiroyli narsalar, osori atiqalar va qo'lyozmalar bo'lmagan muzey kolleksiyalari mukammal deyilmaydi. Chunki Amir Temur Temuriylar davri bunyodkorligi jahon tarixida juda ham katta iz qoldirgan va hozirgi paytda mana Toshkentda Islom sivilizatsiyasi markazi qurilyapti. Shu Islom sivilizatsiyasi markazining bitta peshtoqini muhtaram prezidentimiz taklifi bilan Samarqanddagi Ulug'bek madrasasini peshtoqidan namuna olinglar deyildi. Va Mirzo Ulug'bek davrida Samarqandda ham rasadxona qurildi. Unaqa rasadxona dunyoda bo'lmagan. Ham madrasa qurildi nimada? Hozirgi Registonni oldi. Ham xonaqohoh ham bo'lgan u yerda. Keyin Mirzo Ulug'bek faqat Samarqandda emas, Buxoroda ham, G'ijduvonda ham madrasalar qurdirgan va boshqa joylarda ham va mana shu Mirzo Ulug'bek davridagi ilm fan san'at taraqqiyotini hozirgi odamlar aytadiki, Amerikada mana shu taraqqiyotni nima qilgan Silikon vohasi bor. Eng aqlli odamlar o'sha yerda yig'ilgan deylar va Samarqand Mirzo Ulug'bek davrida Silikon vohasiga o'xshagan. Chunki Turkiyadan Qozoda Rumiy degan juda ham katta olim taklif qilingan. Jamshid Koshi degan olim Erondan taklif qilingan va Samarqandda Mirzo Ulug'bek tarbiyalagan Ali Qo'shchi degan olim bor. Ali Qo'shchini ham o'z davrini allomasi deyilgan. Mirzo Ulug'bek vafotidan keyin Ali Qo'shchini turk sultoni alohida taklif qilib Turkiyaga chaqirgan, keyin Turkiyaga borib, u yerda mudarrislik qilgan va mana shu Temuriylar davridagi madaniyatni Yevropaga ketishda o'sha Mirzo Ulug'bekning shogirdi Ali Qo'shchi katta xizmat qilgan. U borib, mana shu Ulug'bekning Zichi Jadidi Qorag'onidan kopiyasini Yevropaga ketgan va Yevropada Mirzo Ulug'bekni o'rgana boshlagan. Umuman mana shu Temuriylar davrida ulkan saltanatni qurilishi, buyuk ipak yo'lini tiklanishi, bu yerdagi imoratlar, madaniy hayotni rivojlanishi mana shuni keyingi davrda ham keyingi taraqqiyotga ham asos bo'lib xizmat qildi. Shuning uchun mana bu yilgi ilmiy anjumanni nimasi ham Sohibqiron Amir Temur Temuriylar davri uyg'onishi bunyodkori deyilgan. Shu bilan darsimizni bugungi birinchi qismini yakunlaymiz. E'tiborlar uchun rahmat.